Uy-joy sharoitini yaxshilashga muhtoj aholini qo'llab-quvvatlash, ipoteka krediti mexanizmlarida foydalanish amaliyotini yanada takomillashtirish va kengaytirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 22 sentyabrdagi ipoteka kreditidan foydalanishda aholiga qo'shimcha qulayliklar yaratish chora-tadbirlari to'g'risidagi 377-son qarori qabul qilindi. Mazkur qarorga muvofiq 2023 yil 1 yanvardan uy-joy uchun subsidiya berilgan fuqarolarning ipoteka kreditlari va ularning foizlari uchun yo'naltirilgan ish haqi va boshqa daromadlardan daromad solig'iga tortilmaydi. Mazkur imtiyoz qarz oluvchi va birga qarz oluvchilar daromadining bir soliq davrida mehnatga haq to'lashning eng kam miqdorining 80 baravaridan oshmagan qismiga tatbiq etiladi. Shuningdek, 2023 yildan boshlab ipoteka krediti hisobiga sotib olingan, qurilgan va rekonstruksiya qilingan mol-mulk, unga bo'lgan huquq davlat ro'yxatidan o'tkazilgan sanadan e'tiboran 36 oy ichida begonalashtirilganda mazkur qarorning 1-bandini nazarda tutilgan daromadlar belgilangan tartibda soliqqa tortiladi. Ta'kidlash joizki, 2022 yil 1 noyabrdan boshlab xususiy pudrat tashkilotlari tomonidan tayyor holda topshirish shartsiz qurilgan uylardagi kvartiralarni, ya'ni xonalarga bo'lingan va pardoz ishlariga tayyor birlamchi uy-joy bozorda sotib olish uchun ipoteka kreditlarini ajratishga hamda ular bo'yicha dastlabki badalning va ipoteka krediti bo'yicha foizlarning bir qismini qoplash uchun subsidiya to'lashga ruxsat beriladi.